Do'stlar, kibrni sindirgani Gelikda yuribmiz. Tolib akam hozir keldilar, shahar aylanyapmiz. Парковка dagi o'sha eng oddiy mashina Gelik ekan. Qimmat mashinalardan charchab, oxiri Gelikka kunimiz qoldi. Juda bir жесткий mashina aka, bilasizlar, Gelik. Tolib aka ahamiyat berganmiz. Juda qo'pol, eng yomon ko'rgan mashinam shu Gelik. Tolib akam qimmat mashinalardan charchab Gelikka o'tyaptilar. Hammamizga mana shunaqa problemalar nasib qilsin, do'stlar. Biz aylanib yuribmiz mana. Ну, bo'ladi. Baribir K5 olib qo'yadi-yu Gelikni. Lekin zo'r. Kibr sindirgani Gelik zo'r, do'stlar. Tanlov olmoqchi bo'lsanglar. Yonida kim qolar qarab ko'r, yigitga yo'qchilik kelganda. Hammani ichida bo'lar zo'r, vaqtincha omadi kelganda. Yonida kim qolar qarab ko'r, yigitga yo'qchilik kelganda.